Shuningdek, onaxonimizga hali sovg'alar olamiz, shirinliklar olamiz va Azizaxonni chiroyli niyatlarni hammamiz birgalikda ko'rsatuvimiz qahramoni Ro'zigul ayamizga albatta izhor etamiz. Ko'rsatuvimiz davomida bizni kuzatib boring. Aziz tomoshabinlar, biz navbatdagi qahramonimiz Ro'zigul ayamiz uchun ayni damda shirinpuli shirinliklar do'koniga keldik. Mana shu shirinligimizni tanlab olganmiz. Shirinligimizning ustiga nozik did bilan chiroyli shirin misralar yozilgan va qolaversa tug'ilgan kuningiz bilan deb yozilgan. Mana shu shirinlikni olib ko'rsatuvimiz qahramoni Ro'zigul ayamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Ularni Azizaxon nomlaridan chiroyli niyatlarni albatta yetkazamiz. Azizaxon o'zlari Rossiya Federatsiyasida mehribon onajonlari uchun juda ham chiroyli niyatlarni yo'llaganlar. Ko'rsatuvimiz davomida o'zingiz guvoh bo'lasiz. Aziz tomoshabinlar, Mehr ko'rsatuv ijodiy jamoasi ayni damda biz Mehrobod shaharchasi markazida joylashgan Artel maishiy texnikalar do'koniga keldik. Bu yerda ko'rsatuvimiz qahramoni Ro'zigul opamiz uchun bitta televizor tanlab olamiz va navbatdagi qahramonimizni Azizaxon nomlaridan xushnud etamiz. Aziz tomoshabinlar, ko'rsatuvimizga murojaat qilgan Azizaxon, mana sizning xonadoningizga yetib keldik. Mehribon onajoningizni tabriklab, chiroyli guldastamizni va sovg'alarimizni birgalikda taqdim etamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Durustmisizlar? Assalomu alaykum. Hammalaring yaxshimi? Ro'zigul opa, sizmi? Ayajon? Men aytmagan Sizga syurpriz qilish niyatida bizga murojaat qilishgan ayajon. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Oila a'zolaringiz, farzandlar shirin shakar nabiralar nomlaridan yaxshi niyatlarni qabul qilasiz. Azizaxon bilan o'zim telefonda gaplashganman, juda ham yaxshi niyatlarni yozganlar. Ta'riflab hech tugatolmaydilar. Kechadan beri gaplashaman. Onajonimni juda ham yaxshi ko'raman. Makkaga, Madinamga bitta chiroyli gul olib boring degandilar. Ayajon, avval shu guldastani qabul qilasiz. Ayajon, keyin mana shu shirinligimizni ham sizga olib kelganmiz. Shirinpuli shirinliklar do'konidan, farzandlar nomidan, Azizaxon nomlaridan. Keyin ayajon sovg'alarimiz bor Azizaxon nomlaridan. Sovg'alarni olib kelamiz, a? 3 kundan beri sovg'a qiladi. Sovg'ani olib kelasizlar. Mana bunday ham surpriz bo'ldi. Azizaxon juda ham yaxshi niyatlarni yo'llaganlar. Shuni o'qib bersam, ijozat bersangiz, ayajon. Assalomu alaykum farishtam onam, har bir ishda sarishtam onam. Siz dunyodagi eng yaxshi ayol men uchun. Sizga dunyodagi hamma orzu havaslarni ko'rsataman, Xudo xohlasa. Siz onam bo'lganingiz uchun, tarbiya qilganingiz uchun, shu darajaga yetkazib qo'yganingiz uchun mingdan ming rahmat sizga. Oldingizda bir umrga qarzdorman. Mehribon padaru buzrukvorim, shirin so'z volidam borligidan juda ham faxrlanaman. Men dunyodagi eng baxtli farzandman. Nima uchun? Chunki Allohim sizdek ajoyib, mehribon, oq ko'ngil, samimiy insonni ona qilib menga berganligi uchun juda ham faxrlanaman. Men juda ham baxtliman. Baxtimga doimo sog' omon bo'ling. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman.
Boshlaridan ro'mol tushmagan, ko'nglimizni birdek xushlagan, iymonini mahkam ushlagan onajonim mehribonimsiz. Yoshlik qilib ranjitgan edim, katta bo'lib qolganman derdim. Qaritibman e'tibor berdim, kechirguvchi mehribonimsiz. Erinmasdan mehrini tutgan, goh payti alamlar yutgan, uxlamasdan yo'limiz kutgan qiyosi yo'q mehribonimsiz. Tashvishlarga qo'yaman gohi, dunyolardan tuyaman gohi, dalda bo'lgan ana shu chog'i mehribonim onajonimsiz. Biror bora qovoq solmagan, boylik uchun kuyib yonmagan, onalikdan aslo tonmagan qalbi daryo onajonimsiz. Hol so'rashga yarayman birrov, duo qilib qolasiz darrov. Sochingizga qo'nsa ham qurov, latofatli onajonimsiz. Shirin so'zim yetadi sizga, jon bergansiz o'g'il o qizga. Qarog'ingiz keragingiz bor hali bizga, o'xshashi yo'q onajonimsiz. Otam so'zini ikki qilmagan, hanuzgacha ishdan tinmagan, uyqu nima hali bilmagan, bebahoyim onajonimsiz. Omon saqla onamni Alloh, o'zim bergin har nida panoh, ayirmagin bizlarni evoh, kulib turgan onajonimsiz. Ravon bo'lsin hamisha yo'li, zarrin bo'lsin hajlarda to'na. Azalning ham duoda qo'li yasholmayman onajonimsiz. Mehribonim baxtimga doimo sog' omon bo'ling. Sizdan uzoqda bo'lsam-da baribir ko'nglim, mehringiz menga yaqin. Sizni juda ham ardoqlayman deb chiroyli niyatlarni yo'llaganlar. Sog' salomat bo'ling ayajon. Tog'ajon shu o'rinda sizga ham alohida yaxshi niyatlarni bildirganlar. Ota onam men uchun bir ikki qanotlarim, suyangan tog'larim. Ularni juda ham har ikkovlarini yaxshi ko'raman. Uzoq yurtlarda bo'lsam ham baribir ularni borliklaridan faxrlanaman. O'shalarning duolari bilan musofir yurtlarda yurib, yashab, duolariga suyanib yuraman deb ikkovlaringni Azizaxon uchun yaxshi niyatlarni olamiz. Shu o'g'aynimi biza o'g'ayni jondirib 35 yil umr ko'ryapmiz. Ilohim bizlarni baxtimizga sog' salomat bugun. Ilohim sog' salomat bugun. Shu kam ko'rma, nevara, ivaradan to'ylarini ko'rgan. Ko'raylik. Sog' salomat, baxtli bugun. Yana. Ko'p yasha. Shu qizimni nimasiga-da? Sen bizlarni borlig'imizsan. Yana bir aytamanki, shu ikkita farishta qizlarim bor Rossiyada. Azizaxon. Qizim marhabo. Kuyov, to'ys, katta o'g'lim Anvarjon, nevaralarim Asilaxon, Ruslan. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Sog' salomat bo'lsinlar. Ko'p yashasizlar. Birlari ming bo'lsin. Nima niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetsin. Sizlarni borlaringga shukr. Men sizlarni yaxshi ko'raman, tilla qizlarim. Sog' bo'ling, siz ham yaxshi niyatlarni aytish ham bir mashaqqatda, hayajonlanib. Ganim yo'q edim. Qizimni yaxshi ko'raman, gaplariga yig'lab oldim she'riga. Ular o'zlari ham alohida aytdilarki, men ota-onam uchun she'r bitsam ertalabgacha yozaman, ularni ta'riflab to'xtata olmayman dedilar. Men yo'q, kamroq yozing dedim. O'qib bersam bitta zerikib qolishadi dedim. Xolajon, sizning ham ikki og'iz niyatlaringiz Azizaxonga marhaboga. Yashayning qizlarim, ilohim hech qaytkinalaring og'rimasin. Faqat aytib qilish kerak edi qizi. Kechqurun salgina bildirganda bu qoldilaring-ku, baribir yana yashirdilaring. Surprizda bu. Yo'q, kutilmagan sovg'a bo'lsin deyishganda oxi. Kutilmagan sovg'a bo'ldi. Men kutganim yo'q edi bundoq bo'lishini yeyjam. Xursand bo'ldingizmi ayajon? Xursandligimdan yig'layapman. Men agar kutganimda she'rlarni tayyorlab qo'yardim, o'yinlarni tayyorlab qo'yardim, yana boshqacha kutgan bo'lardim. Yana bitta o'ynab beraver. Ilohim hech qaytkinalaring og'rimasin, tanijonlaring sog' bo'lsin. Musofir yurtda yurgan jamiki musofirlarni hammasini Xudo asrab panohida sizlarni qatorida asrasin ilohim. Sizlar itda shunchalik qilyotibsizlar,
sizlarga iloyim Xudo yana bundan ham ortiqroq qilsin. Men bitta o'g'lim sizlarni qilganlaringni qizdan kelindan ortiq qilib qilyotibdi. Bunga ham iloyim Xudo tani jonini sog' qilsin, umrini uzun qilsin, rizqini ulug' qilsin. Men sizlardan mingdan ming roziman balajonlarim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kami ko'z qilgan bo'lsam kechirasizlar, ko'proq qilgan bo'lsam minnatdor bo'lasizlar. Ayajon 57 yoshga kirdilar onajonim dedilar-da. Tog'am sizni juda ham yaxshi asrab avaylayaptilar. E'tibor berdinglar, 47 yoshga kirganga o'xshaydilar. Qaynojonimga gap yo'q. Xo'jayinim yaxshilar. Xo'jayinim rassayam yaxshilar. Xudoga ming marta shukr. Shunda odamga Xudoyim taolo yetkazganiga shukr. Eni sinalarimni, balalarimni hammasini qayinsinilar, avsizlar undan yaxshi hammasiga Xudoga shukr. Hammalariga mingdan ming rahmat. Bittasi mana qayinsinim siniliq qilib operatsiyalarimda yonlarimda tikka turib kiyma qatdan qarayman. Bular hammasi boshimga. Hamma atrofingizda parvona, a? Hamma parvona. Xudoga ming marta shukr. Sizni rassayam yaxshi ko'rardim. Asha chiroyli qiz menga ham yetarmikin dirdim nekan. Meni ham kelib shu chiroyli qiz tabriklab gapirarmikin, to'ydami, uydami, qayerda bo'lsa ham dirdim. Hech kimga aytmas edim. O'zim ham xiyolim hamma onajonlarga yetib borsam deyman-da. Siz ham sog' bo'ling ayajon. Internetlarda ko'rib doim aytardimki, shu qizni savol javoblari menga ham yetarmikin deb niyat qilgan edim. Xudoga shukr, niyatimga Xudo yetkazdi. Balalarimga katta rahmat. Ayniqsa mana shu ekranda turgan qizimga rassayam katta rahmat. Iloyim nimaki niyating bo'lsa niyatingga yetgan. Xudo iloyim Anvarjon ikkavini billa yetkazsin. Kuyovim bilan sog' salomat bo'lgin. Anvarjonni tani joni sog' bo'lsin. Hech qayerda og'rimasin, oyog'iga tikon urmasin iloyim. Kuyovimni borligidan faxrlanaman. Katta o'g'lim, kichkina o'g'lim bitta, katta o'g'lim iyadi. Xudoga ming marta shukr. Rahmat sizga ham. Yaxshi niyatlarni Aziza xonimlaridan, hamma farzandlar nomlaridan keyin bizani ko'rsatuvimiz, mehr ko'rsatuvi nomidan ham qabul qilasiz. Sizga o'xshagan onajonlarni tabriklash, xursand qilish biz uchun katta baxt. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mani nomimdan borganingiz uchun kattakon rahmat. O'zim borgandek bo'ldim. Mani hamma niyatlarimni yetkazganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Iloyim ballalaringizni huzurini ko'ryapman. Rahmat. Ilohim ota-onam baxtimga sog' bo'lsinlar. Bundan ham yaxshi kunlarni ko'rsinlar iloyim. Ko'rgan kechirganlaridan ham ortig'ini ko'rsatish bizga nasib qilsin iloyim. Mana Xudoyim 2021-yil kamina og'irroq keldi. Xudo xohlasa mana 2021 sog'aydilar mana. Xudoyim to'la bir qaytarib yetdi. Xudoga shukr. Alhamdulillah mana apam bor ekan. Marhaba xotinim bor ekan. Xudoning qaytarib bergani chin bo'lsin. Baxtimga sog' bo'ling. Asalxon bugun buvijoningizni tug'ilgan kunlari. Onajoningiz menga ta'kidladilarki, borsangiz mana bitta asaldan asal qizcham bor, juda ham yaxshi ko'raman. Unga ham yaxshi ko'rishimni yetkazing dedilar. Yetkazdim-a? U meni hayotimni ma'nosi, ko'zimni oq qorasi. Onajonim meni qanday avaylagan bo'lsalar, qizalog'imni ham shunday mendan ham a'lo qilib avaylayaptilar. Qizalog'imni, jigarlarimni, hammalarini ota-onam yaxshi ko'raman. Meni nomimdan onajonimga bitta chiroyli tabrik qilsin Asalxon degan edilar. Tug'ilgan kuningiz bilan yuzga kiring, van bilan tog'amning baxtiga sog' bo'ling. Rossiyadagi hamma dadam, kelimchamlarning nomidan tabriklaymiz. Yasha qizim. Asalxon, onajoningizga yaxshi niyatlaringiz bormi? Ayting. Men vam rosa yaxshi ko'raman. Ochamlarni qanday yaxshi ko'rsam, men ham shunday yaxshi ko'raman vam.
Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Maktabga boryapsizmi? Ha? Qaysi maktabga borasiz? 22. Yaxshi o'qiyapsizmi? Qaysi fanlardan yaxshi o'qiyapsiz? Bilmasam. Hammasidan, ha? Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz, Xudo xohlasa? Doktor bo'laman. Shifokor bo'lish uchun qaysi fanni yaxshi o'qishimiz kerak? Matematika, ximiya, biologiya. Sog' bo'ling, doktor bo'lsangiz kelaman, xo'pmi? Bugun mana eng sizni quvonchli kuningiz Avsunjon. Iloyim hamisha mana 21-yilda hamma 20-yildagi azoblaringiz qolgani chin bo'lsin. Bu yog'iga yangidan kelgandek yaxshi yashanglar. Qaynim bilan qo'sha qari mana balalarning huzurini nevara, evara kelin, nevara kuyovlar qilib, shularning huzurini ikkovlaring qo'shalar bo'lib ko'ringlar. Iloyim sog' yuring, hamisha sog' salomat bo'ling. Iloyim. Ko'p yoshlarga kirgan, hech qaytgani og'rimasin. Bu kunlarni esingdan chiqar endi. Mana shunday baxtli, quvonchli, yaxshi kunlarga o'zingiz munosibsiz. Loyiqsiz. Bundan ham yaxshi kunlarni, iloyim baxtli hayotlaring bundan keyin ham bardavom bo'lsin. O'g'il qizingizni baxtiga, nevaralaringizni baxtiga doimo uzoq umr ko'ring, sog' salomat yuring, aromizda yuring opajon. Avvalambor mana shu xonadonga xush kelibsizlar. Bugun bizni jigarimizni, Ro'zijon singlimizni tavallud kuniga shunchalik yetib kelganiga Xudoga ming qadar shukr qilamiz. Qanaqa nimalarni boshimizdan o'tkazdik, mana shu yilga sal og'irroq keldi bizga. Lekin Xudoga ming qadar shukr, shuncha oramizda yana shunday chiroyli bo'lib o'tiribdi. Duo qilamizki, oramizdan ketmasin bilan Rossiyada yurgan qizlarimiz, singillarimiz shular ham sog' salomat bo'lsin. Hamisha shu katta davralarda o'tirib yurgan do'stlaring ko'paysin. Qarindoshlar hamisha mana shunday yoningda parvona bo'lsin ko'zlar. Hech ham kamchilikni ko'rmagan. Balalaringni baxtiga, nabiralaringni baxtiga sog' bo'lgin, salomat. Aka, hali qo'shiq ham aytib beraman. Hozir torib kelasiz. ha, shularni men so'ramoqchi edimda, endi biz shunday inson bilan hozir suhbatlashib, sizning tug'ilgan kuningizda ikki og'iz jonli ijro eshitmay ketsa uyat bo'ladi-da. Ha, hozir Patnis o'tib kelibsiz. yo'q, to'g'ri shetda bolalar to'g'ri olib kelishgan ekan. Hozir do'rachi bola kirib kelish kerak o'zi. 2-3 minut orasida imkoniyat bo'lsa, do'ra sal chertib bersa yaxshi bo'lardi. Mana sirpriz. Bu syurprizni kim qildi hozir? Dadamda. Faxriddin ishlarida bu endi, kuyov. Aytganingizda yaxshi rasmlarimdan beradi. Hammasi yaxshi narsa. Hammasi yaxshi-ku. Buni qara. Hammasini ko'p. Bir xil bo'lsa o'chayotmaymi o'zi? Yo'q. Suratlari boshqa ekan uni. Chitlardagi suratlar boshqa-ku. O qizimiz. Ha, bundoq turgazdi endi. Yashayman. Rahmat. To'zi ham chiroyli. Asalxonni qanday o'tirdi? Biladi-da, mana nimaga qiziqishligimni biladi. Internetlarda masalan qarabda o'zi. Ya masalan nima chiqarkin deb kutyapsiz? Kecha nima orzu qiluvdingiz o'zi? Televizormi, duxovkami? Televizor, duxovka to'zishdan. Televizor. Ashula qo'yib, hech kim yo'g'ida o'yna olaman. Bo'lsa boshqa uyda bo'lsa degan edim-da. Bitta uyda bilan futbol ko'radi, bir anaqa kinolarni ko'radi. Keyin shunga bitta televizor bo'lsa, DVD qo'yib olardim. Hammalaringga rahmat. Endi har kun ertalab qo'yib, muzika qo'yib o'yna olasiz-da endi har kun. Endi Har kun ertalab bitta qo'shiqqa, kechqurun bitta qo'shiq o'ynab oladi. Endi Ham albatta jismoniy tarbiya bo'ladi, hammalariga rahmat. nima? Ana singlarim, qayin singlarim, avsullarim, nevaram, kelinim, kuyovim, hammalari bir-biridan yaxshi. Avsullarimni apalarim deyman. Qayin singlarimni qayin singli demayman. Ular ham apam, singlim deyman.
Hammalari yaxshi. Bular og'aynim. Xo'jayinim emas, og'aynim. Yomon gapimni ham, yaxshi gapimni ham, xursandchiligimni ham hammasi og'ayni deb katta bo'lganda bizga Bir-birlaringni og'ayni deb murojaat qilasizlar-da. Og'aynijon. Urush janjallar ham bo'lib turadimi? Nimada shu bir ro'zg'or Ha. xabargarchilik bo'ladi. Buni jahlsiz men chiqib ketaman. Ha. Tashqariga. Vaziyat chigallashib ketmasligi uchun, ha? Обязательно. Chiqib ketaman. 1 soat yo'q bo'lsam telefon qiladi, qayta sog'inajon. Tez yetib keling. Kelsam, xursand kutib oladi. Qo'ynagidagi hech nima bo'lmaganda. Menga yurishni, gapirishni o'rgatgan onam. Bu issiq, bu sovuq, bu yomon deb dunyoni tanitganim. Yig'lasam yo kasal bo'lsam, joni jizillagan mehribonam. Yomg'irda, issiqda qolgan chog'imda soyabonam. Qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halola. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam, sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Volidam, kech ochilgan ko'zlarimdan o'ping, yosh quyilgan yuzlarimni siling. Hammasi yaxshi bo'ladi bolam deng onajon. Bu nodon bolangizni bag'ringizga bosing. Kuch bering. Men shu kuch bilan dunyoga bir gap aytaman. Ey tashvishlar cho'chitmang, har mushkulga choram bor. Xazon bilan qo'rqitmang, qor ostida lolam bor. Do'st ketsa ketsin mayli, yor ketsa ketsin mayli. Yig'lamayman sababi yonginamda onam bor. Sevinib borar joyim, ichimdagi chirog'im, u bor ko'rinmas bog'im, yonginamda onam bor. O'tda yondira olmaysiz, suvda cho'ktira olmaysiz, sababi nima dersiz, yonginamda onam bor. Onajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qizingiz Aziza. Aziz teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz orqali bizga murojaat qilgan Azizaxon, Marhaboxon va Dilshodjonlar nomidan ularning mehribon volidalari Ro'zigul opamizni tavallud ayyomlari bilan samimiy muborakbod etdik. Shuni alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, Ro'zigul opamiz bir necha yillar xalqimiz farzandlarini tarbiyalab voyaga yetkazishda ulkan hissa qo'shganlar. Mana shunday xokisor, qalbi mehrga limolim bo'lgan ayollarimiz baxtimizga omon bo'lsinlar. Ular bor ekan, har bir xonadonda shirin shakar farzandlar ulg'ayaveradi. Onaxonimizni mehr ko'rsatuvi ijodiy jamoasi va doimiy hamkorimiz 7887 a'lo xizmat shirkati nomidan ham muborakbod etamiz. O'zim yoqtirgan ushbu she'riy misralarni onaxonimiz uchun yo'llashni joiz deb bildim. Olamda qiyosi yo'qdir ul zotning, mehr va muhabbati ko'pdir ul zotning. Farzand ila bag'ri to'qdir ul zotning, shoirni bulbuldek sayratgan ayol, sevganin bir guldek yayratgan ayol. Unga kerak emas oydan latofat, balki begonadir niholdek qomat. Baxtini qasrga tinglagay abad, madhida ming sozni yangratgan ayol, sadoqat kuyini yaratgan ayol. Olamga ko'z ochsang hamrohingdir u, ona deb so'z ochsang panohingdir u. Javobi topilmas so'rog'ingdir u, unutsang o'zingni anglatgan ayol, qadringni shohlarga tinglatgan ayol. Mana shunday onajonlarimiz bor ekan, musofir yurtlarda bo'lsa-da farzandlari qadrini shohlarga tinglatadilar. Azizaxon, mehribon otajoningiz, shirin so'z volidangiz bag'riga sog' omon qaytishingizni Allohdan tilaymiz. Musofir yurtlarda yurgan barcha yurtdoshlarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Yashang, chiroyligim o'zimni, aqlligim o'zim. Rahmat. Oldingizmi uni, ha? Mana chiroyligimda bilar, o'rgilay o'zim.